Salamun aleyküm əziz abunatçılar, sizlərinə gördüyünüzdən Bağayat Topçuladmı, sizlər bilən Kəminə Ağabey Atacanlı. Bugünkü dəsturumuz yaxın dəqiqə biznesini başlamaqcı bulgən yəngi tədbirkarlar üçün boladı. Diqqət bilən dinləyin və yaxınlar yaxın təşləf boyun kanalda başlarik. Xoq, bu dəsturum dostlar, mənə yaxın mənə şu yerlər içində tədbirkarlıq üçün meydan kiçik yerler auksiyonga çıkarıldı ve o çıkarılan yerlerde yengil konstruksiya yani butik deyimiz ona şunaqa yengil konstruksiyalarını kredit esasında alıp joylaştırıp her kim özünün tadbirkarlığı bilan şuğullanıp kelayotgan edi şu günlece. Xo'p, endi yakında yana özgarişler boldu, kararlar özgerdi. Endilikde aldıları o yerini auksiyonga satıp alasız ve yengil konstruksiyanı kredit esasında alasız ve onu ayma ay to'lab borishingiz kerak edi. Yengil konstruksiya. Xo'p, endi qanday bo'ldi? Uni olganingizdan keyin yerni olib kelib, o'sha yengil konstruksiyani o'rnatganingizdan keyin davlat xizmatlar markazidan elektr tarmog'iga ulanish uchun ariza beriladi edi. Ariza berganingizdan keyin 10-15 kun ichida o'rganib chiqib, pulini to'laysiz. Pulini to'laganingizdan keyin kelib, o'sha yengil konstruksiyangizga elektr ulab berishi kerak edi. Elektr ta'minoti bilan ta'minlash kerak edi. Xo'p, endi nima bo'ldi? Degan savolga keladigan bo'lsak, hozirgi kunga kelib, o'sha qarorga, qonunga o'zgartirish kiritilgan emish yoki boshqa qaror chiqqanmishmi? Endi buni tepadagilar biladi, chunki mana kuni kecha bizni tanishim, men o'zimni tanishim shunday deb qoldi. Ya'ni o'sha yengil konstruksiyadan yer olgan, yengil konstruksiyani kreditga olgan, o'sha 33 milliondan qanchaga tushgan, uni olib kelib joylashtirgan, tevarak atroflarini taxlagan, endi uning ichiga kirish kerak va davlat xizmatlar markazidan elektr tarmog'iga ulanish uchun ariza berib, uni pulini ham to'lagan. Xo'p, elektr ta'minotlaridan javob kelgan. Xo'p, endi qaror o'zgardi. Biz bunaqa butkalarga elektr ta'minoti bilan ta'minlay olmaymiz. Shunday ekan, to'lagan pulingizni sizning uyingizga, ya'ni uyingizning hisoblagichiga o'tkazib beramiz deb javob berishgan. Xo'p, hozir tadbirkorni boshqatgan nima qilish kerak degan savol tug'iladi. Xo'p, borgan, u yerga, bu yerga borgan, o'sha qarorni asos qilishyapti. Shu endi bundan buyog'iga o'sha yengil konstruksiyalar, ya'ni butiklar tadbirkorning o'zidan, o'z tomonidan elektr ta'minoti bilan ta'minlanishi kerak bo'ladi. Qanday qilib deysizmi? Oddiygina misol, qisqa qilib aytganda, quyosh panellari bilan o'zingizni o'zingiz elektr bilan ta'minlashingiz kerak bo'lyapti qarorda. Xo'p, do'stlar, endi nima bo'ladi buyog'i desangiz, hozir agar tadbirkor mana shu yo'lda borayotgan bo'lsangiz, tadbirkorlik bilan shug'ullanmoqchi bo'lsangiz, mana shu yerda o'zi fikr aylantirib turgan bo'lsangiz, bu taraflarni ham yana sarhisob qilib ko'ring. Xo'p, siz yerni auksionga oldingiz, butikni ham olib kreditga oldingiz, endi bu yoqqa siz solnechniy batareyka, quyosh panelidan ham foydalanish uchun pul kerak bo'ladi sizga. Agarda sizda mana shu quyosh panelini ham o'rnatish uchun pul mablag'i yetarli bo'lsa, unda pожалуйста bemalol qilishingiz mumkin. Xo'p, endi bu qolganlar hozir endi quyosh paneliga pul yetmaydi. Nima qilish kerak? Hozircha noma'lum. Endi bunga qandaydir bir javoblar kutib qolishimiz mumkin tepadagilardan. Endi hozir xat hujjatlar chiqarilgan ekan. Men faqatgina sizlarni mana shu nima deydi, xavfdan bo'layotgan, kimdir bilmasligi mumkin, tushunmasligi mumkin, tushunmasdan turib katta ubitka deydi ruschasiga aytganda, kattagina bankrotlikka tushib qolmasliklaringiz uchun ogohlantirib qo'yapman. Demak, do'stlar, endi bu yog'iga sal o'ylab ish qilinglar, o'sha butiklardan foydalanib tadbirkorlik qilmoqchi bo'lsangiz, faqatgina o'zingiz elektr ta'minoti bilan ta'minlay olsangiz, o'sha biznesni boshlashingiz kerak bo'ladi. Xo'p, buni boshlash uchun nima qilish kerak deysizmi? Elektr bilan ta'minlash uchun solnechniy batareyani o'zingiz olib qo'yasiz. Xoling kreditga, xoling naqd cho'ntagingizdan olib joylashtirasiz. Bo'lmasa, bu butkaga elektr ta'minotidan to'k ular berilmaydi. Shunday qarorlarga o'zgartirish kiritildi. Xo'p, mana do'stlar, xabardan sizlarni boxabar qildim. Bizni kuzatganlarga alohida rahmat. Agarda kimda-kim bizni bilmagan, tanimaganlar bo'lsa, ushbu videoni padelsa qilib tashlab qo'ying. Bizni kuzatishda davom eting, izohlarni qoldiring. Xudo xolasa, men sizlar uchun yaxshi, foydali va oldida bo'layotgan xavflardan xabardor qilib turish uchun yangi videolar chiqarib turamiz. Bizni qo'llab-quvvatlaganlarga alohida rahmat. Biz hali yana ko'rishamiz. Uchrashguncha sog' bo'ling.